Rambo, bu nomni eshitgan inson Sylvester Stallone'ning filmdagi ijobiy qahramoni ko'z oldiga keladi, ammo Surxondaryolik Rambo bilagidagi kuchiga ishonib, ikki yurtdoshini peshona teri evaziga topgan pulini tortib olgan. Toshkent shahrida ishlab qaytayotganimizda yonimizda yo'lovchi sifatida boshqa fuqaro ham bor edi. Keyin kelayotganimizda bizada pul borligini bildi, bizadan bitta pullaringizni pulingizni ko'raychi deb pulimizni oldik, kissasiga solib qo'ydik. Shu vaqtda mashinani ichida meni peshona qismimga, yuz qismlarimga mushlab qadima urdi. Bu borada keyin bizlar mashinadan tushib Samarqand tumani ichki ishlar bo'limiga kelib, ichki ishlar xodimlariga murojaat qildik. Oylab ishlab uyiga bayram kunlari borayotgan yigitlar esa mushtumzo'rning talonchiligi sabab oilasi bag'riga quruq qaytishgan. Eng qizig'i salbiy qahramonimiz qo'shtirnoq ichidagi Rambo o'zining jang san'ati bilan tanish ekanligini ko'z-ko'z qilib ulgurgan. Ya'ni oldin ham xuddi shu kabi noqonuniy harakatlarni sodir qilganligi ma'lum bo'ldi. 2021-yil 24 dekabr kuni soat taxminan 14:00 lar atrofida Xushtil va Shahzod ismli fuqarolar arza bilan murojaat etib, o'z arzasida Samarqand tumani Nazitepa mahallasi o'tuvchi M39 yo'nalishida avtomashina ichida noma'lum shaxs tomonidan ushbu fuqarolarga nisbatan urib tan jarohat yetkazilgan yo'li bilan 660 dollar miqdorlik pullarni talon-taroj qilib ketgan. Ushbu holat yuzasidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu shaxs Rambo ismli shaxs ekanligi aniqlanib, ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari olib borilmoqda. Kuza kunda emas, kunida sinadi deyishadi. Endi bu mushtumzo'rni panjara ortidagi hayot tarbiyalamasa, tashqaridagi hayotda yana ancha odamni moli, balki joniga qasd qilishi mumkin. Bu kun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.